Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bizda Ramazon aksiyasi davom etadi. Yana bizda loft mebellarimiz chiqarishni boshlaganmiz. Mana temirli, yig'iladi, qaytib chochiladigan mebellarimiz, yotoq mebellarimiz, matraslarimiz o'sha yaxshisidan. Bunisida ham har xil razmerlari bor. Mabodo kerak bo'lgan odamlar, pastda nomerlarni qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqsalar, qilib beraveramiz. Mana birinchi ishlarimizdan mana bu do'stimizga ham qilib berdik. Birinchisini mana o'tirib bemalol ko'rishlaring mumkin. Ma'qulmi aka? Ma'qul, ma'qul. Ma'qulmi? Zo'r, zo'r. Nasib qilsin, Xudo xohlasa, yaxshiliklarga nasib qilsin. Iloyim. Xudo xohlasa, заготовка larimiz ham bor hali, nimalarimiz seroq, bemalol chiqarib beraveramiz. Bo'ldi.